Roblox, lekin biz bugungi videoda Amirchik va Surojboy bilan birgalikda ko'rayotganda mana shu o'yinni o'zi bo'ladi. Mana yon tarafda qilichlar qanaqadir aylanib turibdi. Bu qilichlar nimaligini bilmayman hozir man, короче, bitta bir necha olib kelib qo'yganman. 130 ming dollar bo'lishyapti mana. Ё-моё. Hozir bu birinchidan kuchli turamiz, bolalar, maksimumga va qanaqa soqqa. Sekundiga 20 kadan beryapti. Yo, bolalar. Короче, buni hozir dashib kuchaytiramiz. Man sizlarga hozir nima qilishimizni ko'rsataman. Yana 166 ming 200 ming dollar pulimiz bor. Yaxshi. Pullarimiz olgandan so'ng, bolalar, upgrade'ga kiramiz. Upgrade'da zo'r narsalar bor. Ko'rayotganinglar bunaqa damage'larni kuchaytiramiz. Kuchlarni, o'zimiz qilichimizni kuchini ko'paytiramiz. Mana bu yerda bizga har bitta, masalan, hozir mana 3 ta qilich aylanib turgan bo'lsa, yana bitta qilich beradi, lekin bu keyingi 3-reverse'da ekan, bolalar. Hozir reverse qilmasimizdan oldin esa birinchi bo'lib нормальный birinchi olib kelishimiz kerak. Mana уже bachalar boshlab yubordi o'yinchani. Bachalar. Hozir to'xtaydi, bularni boshqa gaplashamiz bular bilan. Уже reverse qilsam bo'lar ekan, lekin reverse qilmaymiz haligacha. Давай, bola, ketdi. Mana Amirchi nima qildi? Yettikalikni olsammi? Yo'may, urish kerak buni, urish kerak. Chopamiz, chopamiz uni, chopamiz hozir. Amirchini chopamiz, bola, chopamiz. Ё-моё! Ye, o'lib qoldim man. Ye, qilichni ana tugab qolar ekan-ku. Qilichni ana narsasi tugab qolar ekan, bola. Ё-моё, 46 million pulim bor. Deb aldiyman. Day, bola, mana damage'ni kuchaytiramiz. Ey, nimaga buni anaqa qilyapti, o'lib qolyapti? Qilich olsak bo'lar ekan, yangi 15 ta unga ekan. Menda 20 ta bor, damage 2x, health 2x. Qolganlar hammasi Robuxgami? A, pulga ham olsa bo'lar ekan, a? 50 mingta kristalga. Ё-моё, buncha qimmat bu, bola. Qani, ketdi, endi olamiz, yo'qmi, hozir ko'ramiz. Qani, нормальный birinchi bormi bu yerda? Da, mana shuni olaveramiz, da. Yo, sinib qoladi hozir, to'xtala, sinib qoladi. Bu qancha ekan? Uchi мусор bilan. Bu Amirchik olib ketganini ko'rdinglarmi, bola? Yomon dashtdan olib keldi lekin. Bitta olib ketib qoldi boru. Sizlar вообще umr 1 million, 3 million. Man kuniga 2 pul topadi. Kuchaytiramiz, bolalar, buni kuchaytiramiz. Maksimum kuchaytiramiz. Hamma pulimizni kuchaytiramiz, bolalar. Hozir bundan keyin soqqani вообще yorib yuborishni karabashni qilib yuboramiz. 1,5 millionga kuchaytirish kerak, yana 1,5 millionga. Yaxshi, kuchaytirib yubordik. Bitta bang ettirib yuboramiz mana uni. Qani, endi bizga yana kuchimizni kuchaytirishimiz kerak. 300 damage. Ketdi, bolalar. Tezlikda kuchaytirib olmasin yana. Trail nima bu? Trail bor ekan, bolalar. Ё-моё, trail bor ekan. Bunaqa traillar bor. Bular hammasi olmos-ku, olmosni qayerdan olamiz, eng qizig'i? Ey, olmos qayerdan olinadi? Ha. Yo'q, e? Bang etamiz, bolalar. Yaxshi. Keyin 400 ekan. 1 2 3 4. Yaxshi. Bitta bang etib turamiz. 500 ekan. Ay, 500 уже bo'ldi. Yaxshi. Bunisi boshqa gap. Ha, soqqalarni yig'aychi, qancha soqqamiz bor bizani hozir? O 15 million pulim bor. Yo'q, e? Ha, hozir boraman. To'xta, bu yerda nima bor? Valla bildim. Mana yerda nima bor ekan? Blade ochsa bo'lar ekangi. Nima ochib tashlaymiz. Kuchimiz нормальный bo'ldi, ketdi endi, bolalar. Manimcha, endi нормальный zonalarga bora olamiz. 70 kalik мифик qanaqasiga olasizlar? Hozir to'xtaladi. Mana boraman. 27 ga 36 kaliklar bor ekan bu yerda. Hozir qilichdan sinib qolmasa bo'ldi. Qilichim jonni qayta. Divine spam bo'ladi hozir. Divine. Trippi troppi spam bo'ldi. Divine, bolalar. Ё-моё. 500 ta joni bor mana. Hozir borib olaveraman mana bitta zo'ridan. Bolalar, man 22 kalik birinchi 41 kalik chiqdi. Ё-моё. Olamizmi yo'qmi? Mana qilichlarning joni tugab qolmasa bo'ldi, bo'lib olardik. Bolalar, 40 ga oldin turibdi. Buni qaranglar, ozgincha qoldi. 40 sekunddagi 40 sekund vaqtimiz bor. Oy, oy, bola, ozgincha qoldi, ozgincha. Ё-моё, ulgurmaymiz shekilli. Voy, 40 ga ulgurmaymiz, bolalar, buni qaranglar. 40 ga ulgurmas ekanmiz, bolalar. Balki undan zo'rlariga ulgurarmiz. Kokoschining mamasini spam bo'ldi. 10 sekund, qaranglar, ulguramizmi yo'qmi? Nima deysizlar? Ey, buni qara, вообще oz. Voy, tez, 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 давай, давай. Voy, ulgurmas ekan. Ё-моё, bola, ulgurmadik. Yo'q, ekan, qaranglar. Bola, men qizil zonani полностью kesib bo'ldim. Почти. Почти полностью kesib bo'ldim. 60 sekund vaqtimiz bor. Bitta zo'r ish qilaman hozir borib. Ё-моё, bola, ozgincha qoldi. Давай, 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 давай. Давай, bo'ldi. Ochdim. Ochdimmi? Ё-моё. 900 ga oldim. Bitta sahur. 900 ga mana. Ha, mana. Ha? Ana shu yerda oldi. Spam bo'lgan ekan. Ё-моё, bola, 900 ga oldim. Ё-моё, 320 millionga kuchaytiraman endi buni. Sekundiga qancha? Ye, pul tugab qoldik. 16 milliondan beryapti sekundiga. Sani o'tib ketdimi? O'tib ketdi Amirchikdan, bolalar. Bosma, bosma. Oh my god. Yo'q, ukam. Yo'q, e? Ololmaysan san lekin, ukam. O'yin qilma. Ololmasang nima ular? Ololmaysan, ukam, ololmaysan, ukam, ololmaysan, ukam, ololmaysan. Puling yo'q, puling yo'q san. Ololmaysan. Reversing maxmi? Qancha reversda max qilamiz? 3 milliard pulim bor. Oy, sekund beryapti bu. Uni kuchaytiramiz, bolalar. Давай, dafiga beribdi, bolalar. Qanaqa cheat? Man kallamni ishlatib o'ynayapman, uka. Kallamni ishlatib o'ynayapman deyapman senga. Mana 10 ki ekan, yo'q, yo'q, weapons. Manga chiqaychi, elektro ekan mana. 90 ta anonga mana x3 damage bor. Trella qancha ekan? Trella вообще qimmat degan bor-u. Qilich olishimiz kerak, bola, qilich. Qimmatidan zo'r qilich olsak, event ko'zimni xiralashtirib yubordi, bor-ku. Mana shu trekchi, oy, sekundiga dafiga beradi, bolalar. Pulimni ko'pligini qaranglar, yo'qmi yo'q. Yana bitta kuchaytirsak bo'ldi ekan. Давай, yana bitta kuchaytiramiz. Keyin reverse bosib uramiz. Manimcha Max, ay yo'q, Max bu. San qanaqa Max qilasan? Max yo'q-ku bu yerda, долбоёб. Gapiraveradi, gapirish biladi u faqat, gapirishdi. Menga 4 milliard pul kerak, 4 milliard. Oppa, zo'r kuchaytirdik. 8 milliard pulim bor. Nima gap, ukam? Ishlar bo'lyaptimi? Keringni ham kuchaytirdimmi? Mana kuchaytiramiz. Let's go! 50 millionga, 10 milliardga mana kuchaytirsam bo'larkan, Bladesni. Qani, damage'ni. Yana bitta kuchaytiramiz. Yo'q, to'xtanglar, hozir biz ko'p pullarni yig'ib, borib qimmat birinchi olib kelamiz, bolalar. Men qancha pulim bor? 52 milliard pulim bor. 100 million boyapman. 100 million? Shukr. 100 million do'stam. Ay, yo'q, 7 millionga turibdi ekan. Men ham bo'lyapman. Ben o'lib berdim. O'lib qoldingmi? Oh, dolmayaplar. Yo'q, yo'q, o'lib qoldi. Onda turibdim. Onda 7 million onda. Nima bitta? Oy, fin. Ochdan bu urib meni. Olib, olib ketdi bu. Kerisi bor ekan buni. Oh my yo, God Brainrot bolalar. God Brainrot ekan, ey. Yo'q, Siroj boy nima qilyapti, Siroj boy? Chichib yuboryaptik mana bu yerda. Chichib yuboryaptik bu yerda, chichib yuboraysan, gapiraysan. La. 41 kalik. Ey, yanında durib sakiraverdim, ma berdi. Yo'q, e? Va. Ye? Voymi? Robux ishlatdi. Yo'q, sakirladim. Keyin undan sakiraverdim, berdi. Nima senga beradi? Chirtikkina qarab. Mashina ichilik-ku. Keyin avadim, keyin urib berdi. Ye. Ey, uradigan narsa yo'q. Qana uradi, rostdan ham uradigan narsa yo'q-ku. Men shu 1 million spam bo'ldi. Men shu ololaman, bola. Ololmasam kerak, buni qara, dafiga narsa kerak, menga kuch kerak. Kokosining mammasining spam bo'ldi. 28 million. Bulbito bandito. Yo, yo, ko'pligini. 28 million bo'ladi. Secretlar yon tarafda turganlar bor. Men endi o'tyapman. Hozir o'tirach, boraman shu yerga. Qani, qani, qani. 8:25 ga borgan aytdi. 34 sekund qolibdi ekan bunga. Mana aytdachi, 480 ga, mana bu yoqdachi 66. Mustor spam bilan yo'limda, buni qaranglar. Jinnimi bu? Mustorlar spam bo'lgan, buni qaranglar. 480 ga oladi. Qanaqasiga yanchib o'tkazadi? Ağam, ben Yo'q, ma, yo'q. Да. И, a, man o'tib ketdim. И man bilmagandim. Nima? Qana narsamni? Qaytyapman, bola, zonaga. Let's go. Bola, turistga ikkita oldik. Hozir yana zonaga olib boramiz bularni. Let's go. Ukam, man farqi yo'q. Man yutaman. Man yutaman baribir. Man yerda soqqalarni yig'sam, bilasanmi? 480 milliard pulim bor. Man o'sha tashlasam, вообще dafiga pul beradi. Oy oy oy. Menga nima berdi? 300 million? 300 million? Hozir men olaman. Men olaman hozir. Mani zonamda 2 milliardligi bor. Qara. Ko'rasan ekan, uni qo'ysam. Qanaqa şey jo'qola. Kallam ishlatib o'ynadim. Miyani ishlatish kerak. 1 milliard beryapman o'zi. Yo, buni qo'yamiz. 71 milliardga kuchaytiramiz. Уже 1 milliard 180 dan beryapti hozir. Bularni sotib kerak. Sotib yuboramiz. 9 ga dafiga sotib yubordim, bolalar. Yo, mayo. 1 million chiqdi. Mana uni kuchaytiramiz. Yani dafiga pul beradi. Let's go, let's go, let's go. 118 milliard bu ham. Oy oy oy, qancha pulim bor shunda hozir? To'xtanglar, buni ham qo'yaylik-da. Mana sotib yuboramiz bularni. Let's go, yes. Buni yes qo'yamiz, sotib yuboramiz. Давай, mana pulni yig'adigan bo'lsak, 460 milliard pulimiz bor mana. Bu qancha? 3,5 milliarddan beryapti. Mana nima desak, вообще. Nima? Bir minutda spam bo'lar ekan. Har bir minutda. Ne'matjon nima qilyapti? Ne'matjon bola 300 milliard, 400 milliard pulimiz bor. Hozir 500 milliard qilib tashlayman вообще. Дай. Дай, дай, 500 milliard bo'ldi. Ё-моё, upgrade qilamiz hozir. Upgrade qilaylikmi? 160 milliard mana uni. Ё-моё. Bosib yuborish kerak bo'lar bu shani bor-ku. Dang ettiramiz, yaxshi. Bro'kka. Qanaqa max bo'ladi? Тупой miyang ishlat. Yo'q, qalay? Qanaqa speed? Speed nima qiladi o'yinda? Jinnimisan, ha? Bu yerda nimalar bor o'zi eng qizig'i? Bu yerda narsalar bor, bu yerda ha, 20 milliardga mana osti bo'lar ekan. Speedni 37 qilib berar ekan. Mana shu olamiz, bolalar. Yaxshi. O'y nisbatan tez yuguraman. Upgradega kiramiz. Qani, полностью upgrade qilamiz va rebirthga tayyor qilib olamiz. Yo'q, qancha pul kerak rebirthga yana? Ya. Rebirthga tayyor bo'libdi ekan. Yaxshi. Rebirth 12 bo'ldi hali endi. Ё-моё. 1,5 trillion pulim bor. Nima? Dul dul dul. Да, dul dul spam bo'ldi. Hozir olaman man, to'xtab tur bittasi. Upgrade qilib olay-da. Janoz juda ko'p pul ekan, qarang unda, jon go'sht turibdi. Qani? Ya. Joning, buni ko'tara olmaysan, тупой. Olmosga 7x qilib yubordim, bolalar, reversani. Zo'r, шотки. Ikkinchi etajni ochib qo'yamiz, aytdi, tang ettirib, ikki etaj o'tirsin. U ham oligarxlar puli ko'p bilan uy bo'lsin, mana. Mana o'tiramiz, yana 5 milliarddan beryapti. Buni ham o'tiramiz. Soqqalar ko'p pul keladigan joyini tutanish kuchaytirish kerak. Pul keladigan joyni kuchaytirish kerak. O'shanda boy millioner bo'lasiz. Да, нормальный pul ishlayapmiz o'zi ham bor. Zo'r, zo'r. Hozir уже 1 trillion yig'iladi. Почти 1 trillion yig'ildi уже bor. Yaxshi. Mana yerda endi 1,5 k damage qilib qo'yamiz. Hozir ozgincha bo'lyapti. Bo'ldi, ketdi. 1,5 k damage qilib qo'yamiz hozir. Upgrade qilamiz. Полностью damage kuchaytiramiz. 17 rebirth mana bunaqa yana bitta qilich olsak bo'lar ekan. Давай, rebirthga ham tayyor bo'la. 4,5 k, 1,5 k bo'lib ketdi. Срочно zonasi ko'rikchi. 500 ga 1 million. Ё-моё! Eng kambag'ali срочно bo'yicha keldi. Men atayin qilmadim-ku. 1,5 trillion pulim bor, bolalar, 1,5 trillion. Ammo 4,5 trillion kuchaytirish kerak ekan. Va ketdi, bola, ketdi, ketdi. Let's go. Ha. Ye, yiqilib tushdim. Oxiridan? Ha, tepadami? Ё-моё, o'rga chiqish o'zi bo'lmasa kerak. Hozir, bolalar, mana нормальный roq birinchi qilib ko'ramiz. Qani, 1 million PPQ bor ekan, oson bo'lar ekan. Voy, 9 sekund, ya 2 sekund, 1 sekund, voy, tugab qoldi bir sekunda, bolalar. Mayli, necha. Yo'q, bolalar, man qizil zonadan o'tdan qora zonaga keldik. Mana shu oson bo'ldi-da, bor. 80 sekunda bor, bolalar, olar ekanman, nima deysizlar? Olamanmi, yo'qmi, bolalar? Hozir olamiz, to'xtatinglar, man 2 millionligini. Bolalar, почти oldik buni, qaranglar. 2 millionligini oldim. Yaxshi, 2 millionlik birinchi oldim. Bo'ldi, suramaydi man zonamga. 2 millionlik yetadi menga, bolalar. Yoki qarab kelsammikan, bola, нормальный roq spam bo'lgan bo'lsa. Qanaqa krokodil spam bo'ldi. 7 millionlik spam bo'ldi. Nima deysizlar, mana shuni o'tolmaymizmi, bolalar? O'tolmasligi kerak lekin, bola, mana shu o'tib ko'raman, nima deysizlar? Risk qilamiz. Bolalar, man secret zonadan почти o'tdim. Buni qaranglar. Secret zonadan deyarli o'tdim. 22 millionlik spam bo'lgan. Ё-моё, o'ldirib olardim hozir. Ay, bola, 8 sekund. Buni qaranglar. Vay, ё-моё, bola, yo'qolib ketadi hozir. 1 sekund. Man endi znir bo'lgandek qoldi. Vay, bola, mana shu yerda turdi. Mana shu yerda turdi ya, bola. Olardim man hozir, bola, olardim. Mana shu yerda turdi ya, bola. 22 millionga turadi, 22 million. Olma, 7 sekund tugab qoldi. Ha, necha bo'ldi? Ha, 4 millionlik ham yetmasa kerak, bolalar. 150 millionlik divine spam bo'lgan bu yerda. Mana qancha narxi analarni? 2,5 millionlik spam bo'lgan ekan. Shu olayda. 2,5 million yana bitta. Yana 2,5 million olamiz. 11 millionlik spam bo'ldi. Oy! 11 millionlik oldim. 11 millionlik oldim. Ha, 2,5 millionligini ham olaman. Bu ana yo'q ekan. Emma 11 millionligini oldim man. 11 millionligi. Bosma lekin, yo'qol. Uraman, uraman, mazini qochiraman, yo'qol. Qulashni qara. Bo'ldi, man. 11 millionlik oldim, bola. 11 millionlik, buni qaranglar. Buni endi hozir maksimum kuchaytiramiz. Aytib qo'yaylikchi. Yo'q, bola, buni qaranglar, bularni kuchaytiramiz, bola. 14 trillionga kuchaytiramiz mana buni. 11 millionlikni 14 trillionga kuchaytiramiz. God brain bola, давай, let's go. Qancha pul beradi sekundiga? Ko'rsatmasdan oldin videoga like bosgan obuna bo'linglar. 52 milliard! 52 milliard sekundiga, bola. Bu o'yinda ham men yutdim, bola. Faqat men yutaman-da, bor. Конкурент yo'q bolalar, men bilan teng kurashadigan bolalar. Sirojboy hali katta bo'lmadi lekin. Давай, bolalar. Короче, bolalar, mana shu videoda videoni tugataman, bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Ko'rishguncha xayr.